Endi o'zidan ko'cha yoqib qolgan akrobat Ditto Margarita Corleoneni asl basharasini ko'rdinglar. Ditto Feruz bilan videosini o'zi maqtanib menga Instagramidan tashlab bergan. Endi 2025-yil mani onamdan so'kib, mani onamni forma birlarini, otamni forma birlarini chiqastirib, o'zini trans o'rtoqlariga so'ktirayotgan гнида so'z harromi fohishani orqasidan chiqib, "Nima bo'lyapti, nima xohlayapsan Feruzdan?" deb menga SMS yozyapti o'zini левый profilidan. Ya'niki Dubayda qilgan ishi hali yopilmasdan turib, Dubaydagi qilgan isqirt ishlari uchun uzr so'ramasdan turib, 2025-yil mani onamni videosini o'zini trans harromi o'rtoqlariga gapirtirgan harromini orqasidan chiqyapti deydi. O'zinglar uchun правильный мужик lar ko'rib olinglar bu isqirt kimligini. O'shanda ham man hech qanaqa лишний narsa yozib, o'zimni обиженный yoqqan joyim yo'q edi. Menga хует qilyapsanmi, boshqa narsa qilyapsanmi? Kim bo'lsang ham, dunyo sani qo'lingda bo'lsa ham, eng katta gangster bo'lsang ham, sal muomala, madaniyat degan narsa bo'ladi insonda, harromi.